Ushbu ko'p qavatli uylarda kvartiralar qo'yyapti, sotilib ketib qolyapti. Ikkinchi etajda 2 xonali kvartira topib qo'ydik. Krediti ham arzon, maza qilib yashaydigan sharoitlari bor. Ichkarilarni bir qator ko'ramiz. Xo'p, manzilimiz Quva tumani prokuraturaning orqasida joylashgan, ikkinchi etajda 2 xonali kvartira, oxirgi podyezdda joylashgan, uglovoy emas, o'rta podyezdda. Ichkarilarni bir qator ko'ramiz. Yuring, ketdik. Xo'p, do'stlar, ko'rib tursa, alohida eshik qilib qo'ygan koridor, bemalol tuflilarni yechib kirsalar ham bo'laveradi. Xo'p, kirganimiz chap qo'lda oshxona bilan sanuzel joylashgan. Olib kelib ko'rsatamiz. Sanuzellari ham hamma yo'llari bor, sharoit qilib qo'ygan. Eng qizig'i, oshxonalar ham ancha keng ekan. Gazlar tushgan, mo'ykalari bor, aboylar qilib qo'yishgan ekan. Eng qizig'i, to'q konturlari ham bor ekan. Bemalol atapleniylar ishlayveradi, maza qilib foydalanasizlar. Xo'p, bu tomonimizda mana spalniy xona. Spalniy xona ham aboylar bo'lgan. Shunga kirib tayyor yashaysizlar. Eng qizig'i, ikkinchi etajda maza qilib foydalanadigan yaxshi. Kvadrati ham ancha keng ekan. Bu mehmonxonamiz. Mehmonxonani ham aboy qilib qo'yilgan ekan. Ataplenalar ishlaydi, akfa deraza. Eng qizig'i, o'rta podyezdda joylashgan. Narxi ham vobshe zo'r, xudo xolasa. Ushbu joyda narxini 11,5 ming so'ralyapti. Telefon qilsalar yana ozgina summasiga o'tib beriladi. 2 million 200 mingdan krediti bor ekan. 12 ming atrofida 146 millionmi qolgan ekan. 15 yil qolgan ekan. Qolganini xolasalar maydalab to'lab olinglar, xolasalar pul bo'lganda bitta-bitta qilib to'lab olsalar tezda qutulib ketadigan yaxshi variant ekan. Sog' bo'linglar, dom so'rab yurgan endi akalarni shuni jo'natib beramiz.